Assalomu alaykum. Oshxona Arya kanaliga xush kelibsizlar. Bugun biz sizlar bilan iftorlik uchun vitaminlarga boy suyuq ovqat va qo'yiq ovqat birgalikda tayyorlaymiz. Kerakli mahsulotlarni ekranda ko'rishingiz mumkin. Birinchi bo'lib suyuq ovqat tayyorlab olamiz. Pomidor va bolgarskiy pereslarni duxovkaga yarim soatga pishirishga qo'yamiz. Tayyor bo'lgandan keyin postlarni archib olamiz. Endi qizib turgan qozonga sariyog' solib, un solib, yaxshilab aralashtirib olamiz. Keyin tomatli pasta solib, yaxshilab aralashtirib tashlaymiz. Endi sabzavotlarni solib, yaxshilab qovurib aralashtirib olamiz. Ikki 3 daqiqa qovurib olganimizdan keyin suv, tuz va tabga ko'ra ziravorlar solishingiz mumkin. Men qora murch va universal ziravor soldim. Endi yarim soat qaynatishga qo'yib qo'yamiz o'rtacha olovda. Keyin blender yordamida sabzavotlarimizni ezib, krem sup holiga keltirib olamiz. Keyin slivki, ya'ni qaymoq qo'shib, ozgina aralashtirib olamiz. Mana vitaminlarga boy suyuq ovqatimiz tayyor bo'ldi. Endi qo'yiq ovqatimizni tayyorlaymiz. Tovuq go'shtlarimizni videoda ko'rsatilgandek yupqa qilib kesib olamiz. Endi go'shtlarimizni marinovka qilish uchun zaytun yog'i, qizil paprika, quritilgan sarimsoq va murch solib yaxshilab aralashtirib olamiz. Mana endi go'shtimizni 1-2 soatga xolodilnikka qoldiramiz. Go'shtimiz tayyor bo'lguncha sabzavotlarimizni videoda ko'rsatilgandek mayda qilib to'g'rab olamiz.
Endi qizib turgan tovaga yog' quyib, go'shtlarimizni qovurib olamiz. Go'shtlarimizni ikkita tarafini ham tillarang bo'lguncha qovurib olamiz. Mana go'shtlarimizni ham qovurib oldik. Endi sariyog' solib, piyozimizni qovurishni boshlaymiz. Endi sabzavotlarimizni birinma-ketin 2-3 daqiqadan qovurib olamiz. Keyin tomatli pasta, tuz, qizil paprika va murch solib yaxshilab aralashtirib olamiz. Endi bitta idishga 1 qoshiq kraxmal solib, 200 ml sovuq suv solib, yaxshilab aralashtirib olamiz va tayyor bo'lgan suyuqlikni ovqatning ustiga quyamiz. Endi to'g'ri go'shtlarimizni joylashtirib chiqamiz. Keyin ustini yopib 15-20 daqiqaga qoldiramiz. Mana iftorlik uchun suyuq va quyuq ovqatlarimiz tayyor bo'ldi. Agar videomiz yoqqan bo'lsa, like bosishni, kanalimizga obuna bo'lishni va do'stlaringiz bilan bo'lishni unutmang. Yoqimli ishtaha!